Tog'am, to'g'ri yurgin deganlar. To'g'ri yuryapgan ekansiz, братан. Заправка ga 1 kilometr bor. Yopilganini bilishmayapti akalar. Eslab chiqish kerak-ku. Tog'am, yaxshilik qilgin deyiladi har doim. Oshnangiz zo'r ekan. Salom. Sanab kelyapman. 135 ta odam bor oldingizda. Yo'q, e? O'chirtdi. Uni buni qo'ying, aka. Заправка yopiq. 1 kilometr borda uni ustiga. Sanab kelyapman o'chirtdi. Ha. 134 ta odam qoldi. Yo'q, e? Yopiq заправка lekin. Yo'q. Yopiq. Faqat gazdami deyman a? Ketib yuborish стоит lekin. Ya siz qolar ekansiz, faqat gazda ekan u. Sanab turaman. Aytib turaman nechta odam borligini. O'chirib sanab kelyapman. 132 ta odam qoldi. Lekin aka, gaz заправка yopiq. Yopilib bo'lgan уже. Просто порожняк ka o'tirmang deyapman-da, aka, bekorga. Очередь larni sanab kelyapman. Tog'am jo'natib yubordilar-da, aka. Aha. Odamlarga yaxshilik qilgin dedi. 104-chisi sizsiz. 125 ta odam qoldi. Sanab kelyapman. 83 ta odam qoldi. 83 ta qoldimi? Lekin joyingizdan hali ham qimirlamadingiz. Ichkari bo'shagandan keyin kirgazyapti. Ochib yuborsa, сразу yetib ketaman. Sal tushiring yana. Sigaretingiz bormi, aka? Sigaret. Beraman, beraman, aka. Nimadasiz? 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 Ya hech nimada, aka, men unaqa narsalardan uzoqdaman. Tog'am, to'g'ri yurgin deganlar. To'g'ri yuryapgan ekansiz, братан. To'g'ri yuraman, aka. 110 ta odam qoldi. Yopib qo'ymabdi. Bo'shagandan keyin kirgizayotgan ekan. Nechta odam qolganini bilishingiz kerak-ku baribir. O'shalarni sanab yetib turaman. Bo'ldi, aka. Nima? Tamom, birinchi. Nima qilaman, aka? Запресс 35 ming. 35 mingdan. Narx tushibdi-da ya. Akkumulyator ham olamiz. Akkumulyator. Aka, bitta og'aynim borda, mol qochiradi. Mol qochirish ham bor bizda. Unisi ham bor. Qo'shnimiz zo'r buqasi bor.